Buxoro viloyatining Kogon tumanidagi o'q-dori ombori portlaganda har haftada Shokat Miromonovich oldiga kirib, o'sha yerda xizmat qilayotgan har bir sapyorni familiya imostasini berardim. 210 bilan sizni pazarga olib kirib ketaman dedi. Men tushunmadim. Tergovchiga aytdim, men hech qanaqa porani bilmayman, qanaqa nima. Podvalda bir kun odinochka kamerada o'tirdim. Undan keyin residivistlar oldiga qo'ydi. Tushunmadim kimlar oldiga. U yerda endi keyin taziqlar, urushlar boshlandi. 5 kun uyqusizlik, faqat boshga tepadi, uxlatmaydi. Oxiri 700 dollar olganman degan qutulasan deyishdi. O'sha yerda qo'l qo'ydirishdi. 700 dollar keyin 1100 dollarga aylandi. Igor degan noaniq, shaxsi aniqlanmagan inson yo'q insondan men pul olgan ekanman. Uni shaxsini aniqlatib bermaydim oldin. Prokuratura nima qanday qilib o'tkazdi buni? Yo'q inson kelyapti, pul tashlab ketyapti. Ha, qaytdim. Yo'q metall omborilyapti, sotilyapti. Tushunmadim. Muslimdan siz xatogansiz. Xatida yozyaptiki, o'sha paytdagi 700 dollar hozir 12 ming dollar bo'lib qolgan. Muslimni olib kirib aytalmayapman. U o'rta Muslimi, mana u 12 ming dollar qaytargansiz. Keyin mana u siz yozayotgan summalarni uni Igor degan odamdan olgan ekanman. Igorni qaytarligini bir aniqlashtirib bering desam, unga meni qabulga qo'ymayapti. Assalomu alaykum, Effect Us kuzatuvchilari. Ushbu murojaatim shundan iboratki, mana qarib 13 yildan buyon Oliy sud, Harbiy sud orqali shuncha murojaat qilyapmanki, hech qanaqa natija bo'lmayapti. Bo'lgan voqea haqida batafsil aytib berishga majbur bo'ldim. Men o'zim haqida tanishtirsam, men Zaxiradagi podpolkovnik Rahmonov Murodjon Yo'ldoshevichman. 1986-90 yillarda Ukrainani Ximenitskiy oblasini Kamenets-Podolskiy harbiy bilim yurtini tamomlaganman. 91 yildan buyon O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarida xizmat qilib keldim. 2008 yilda Buxoro viloyatining Kogon tumanidagi o'q-dori ombori portlaganda hurmatli prezidentimiz Islom Adonaj Karimovni buyruqlari bilan bosh vazirimiz Shokat Miromonovich bilan birgalikda o'sha portlagan o'q-dori moddalarini utilizatsiya qilish, ya'ni yo'q qilish ishlarini olib borganman. May oyidan sentyabr oyigacha harbiy qism xizmatchilari bilan birgalikda butun O'zbekiston sapyorlarini yig'ib, o'sha yerda juda katta ishlar, ya'ni 1 milliondan oshiq hayot uchun xavfli bo'lgan o'q-dorilarni yo'q qilish ishlarini olib bordik. Shu paytda ishi boshlanishimizdan oldin hurmatli Shokat Miromonovich bizi sapyorlarning hammasini klubga yig'ib, shu yerda rahbarlantirish maqsadida har bir sapyorlar uchun 150 mingdan pul mablag'i ajratib berishini, o'sha pul mablag'ini ajratganda sapyorlarni o'zlaringning ichlaringdan biror xodim saylashlarini aytib o'tganlarda bir ovozdan meni qo'llab-quvvatlab hammasi shu Rahmonovga ishonamiz. Shu odam biz bilan birga bo'ladi doim. O'sha pullarni qo'limizga yetib kelguncha tasdiqlab beradi degan maqsadda meni saylashdi. Men o'sha kundan boshlab har haftada Shokat Miromonovichni oldiga kirib, o'sha yerda xizmat qilayotgan har bir sapyorni familiya imostasini berardim. O'sha kuni ertasi Xalq bank tomonidan bizga pullar yetib kelardi. U pullarni men har bitta odamni o'ziga shaxsan konvertda taqsimlab turardim. 2009 yili avgust oyida yer ustida turgan xavfli portlovchi moddalarni yo'q qilganimizdan keyin 27 avgust kuni MXQga, hozirgi DXQga qarashli bo'lgan huzurdagi asoba adel degan tashkilotni xodimi Ma'rif Xo'jamqulov kelib, meni prokuraturaga borishni so'radi. Harbiy prokuraturaga bordim. U yerdan menga
aytayaptiki, bir oy oldin qoragan ekansiz, 210 bilan sizni patvalga olib kirib ketaman dedi. Men tushunmadim. Tergovchiga aytdim, men hech qanaqa porani bilmayman, qanaqa nima yo'q. Tushuntirish xati yozib bering dedi. Men tushuntirish xati yozib berdim. Keyin unga qaramasdan meni patvalga olib kirishdi. Patvalda bir kun odinochka kamerada o'tirdim. Undan keyin residivistlar oldiga qo'ydi. Tushunmadim kimlar oldiga. U yerda endi keyin tazyiqlar, urushlar boshlandi. 5 kun uyqusizlik, faqat boshga tepadi, uxlatmaydi. Oxiri 700 dollar olganman degan qutulasan deyishdi. Majburlab 700 dollarni qo'yishdi. Nima ekan deb tushunmadim. Bo'pti, olgan bo'lsam nimaga oldim desam, ha, oxiri metalom sotgan ekansan deyishdi. Qaytib tergovga kelaman. U yerda endi keyin 700 dollar bo'ldi dedi. Qadida diktanta yozishadi. Qo'l qo'ymasam bu yerda podval yana majburlashadi. Shunday qilib yana qo'l qo'yaman. O'sha yerda qo'l qo'ydirishdi, 700 dollar keyin 1100 dollarga aylandi. Sudga borib dedi, sudda aytasa hamma gap dedi, işte 3 oy podvalda azob chekib yashadim. Undan keyin 3 oy o'tgandan keyin meni prokuraturaga chaqirib, siz ozodsan dedi. Kavmat chiqdi dedi, hammasi to'landi oiling orqali dedi. Bo'ldi, hech qanaqa muammo yo'q. Faqat endi shtraf bilan dars xizmat qilaverasan deb jo'natib yubordi. Oradan 3 oy o'tdi, sud bo'ldi, sudda 2 3 ta kontraktlar keldi. Hali yerda men aytdim, men hech narsa olganim yo'q. Yo'q, mana qo'l qo'ygansan deyib qo'limni vash qilishib 2 yil yana qamoq jazosi berishdi. Shunday qilib 2 yil qamoq jazosi ichida apellyatsiya yozdim. Apellyatsiya ko'rib chiqildi, yana hech qanday natija bo'lmadi. Undan keyin 6 oydan keyin prokuratura protest kirgizib, Buxoro harbiy sudni hukmini bekor qilindi. Bekor qilingandan keyin oradan 6 oy o'tib, qarshi harbiy okrug chaqiryapti. Borsam boshqatdan ko'rib chiqilar ekan, hukm bekor bo'lgan deb 24 fevral kuni 2011 yılda qarshi harbiy okrugi yana o'sha birinchi bekor qilingan hukmni o'tidoya o'zgartirsiz yana o'shanday qoldirdi. Shu kundan beri apellyatsiya yozdim harbiy O'zbekiston Respublikasi harbiy sudiga. U yerda ham ko'rib chiqildida vajlar hech qanaqasi inobatga olinmayapti. O'sha tergovchi tomonidan diktantda yozilgan har xilgi vajlar inobatga olinyapti. Lekin birortasi asos, dalil, isboti yo'q narsalar. Shunday qilib harbiy sudda ham o'zgartirish qolindi. Oxiri 2020 yilda murojaat qilib Oliy sudga keldim. Oliy sudda Oliy sud raisi o'rinbosari Muslimov qabul qildi. Muslimovga hammasini tushuntirdim. Sudlov hay'atiga berdi. Sudlov hay'ati ham ko'rib chiqamiz deb ko'rib chiqdi. Eshitgan vajlar, ya'ni kelgan guvohlarni biz tuhmat qilganmiz. O'sha paytda bizni podvalga olib borib, rahmonimni kuni ko'rsataman deb bizga shantaj qilib, Ma'ruf Xo'jamqulov tomonidan shantaj qilib bizga qo'l qo'ydirgani diktantlarga shularda aytib o'tdi. Shunday bo'lsa ham, baribir sudda hayoti yana hech qanaqa o'rganishsiz o'sha hukmni yana qaytarib qo'ydi. Endi men bitta narsaga tushunmayapmanki, hukmda yozilgan narsa hozir ajrimlarda ham paydo bo'lyaptiki, Igor degan noaniq, shaxsi aniqlanmagan inson yo'q insondan men pul olgan ekanman. Uni shaxsini anglatib bermaydimi oldin? Prokuratura nima qanday qilib o'tkazdi buni? Yo'q inson kelyapti, pul tashlab ketyapti. Ha, qaytdim. Yo'q metallon borilyapti, sotilyapti. Tushunmadim. Men aytayapman, u asosiy vazifa ularniki u emas edi. Asosiy maqsad, o'sha podvalda o'tirgan paytimda Ma'ruf Xo'jamqulov kelib, menga birinchi bo'lib aytgani, Murod aka, sen chiqib ketasiz. Hech qanaqa muammo yo'q, faqat bitta narsa Shokat Miramanovich tan olgan pulni olgansiz, to'g'rimi? Qanchadir million? Ha, million olganman. Sapyorlarga tarqagansiz. Ha, o'shani davlatni fonddan taroj-taroj qilgan,
şu haqda yozib bering deb yana boshqa narsalarni aytdi. Men aytdim, "Yo'q, men ularni davlat narsalarini bilmayman. Unaqa narsa yozishga meni haqqim ham, huquqim ham yo'q. Bergan narsasini olib tarqatganman" dedim. "Yo'q, shu narsani bergansiz, olgansiz. Shunday qilib yozib beravering, sizga hech qanaqa narsa bo'lmaydi" dedi. "Yo'q, men bu narsaga vijdonim yo'l qo'ymadi." Lekin manovi qo'ygan diktantda yozilgan narsalarni umuman birortasiga qo'shilmayman. Shu kunga qadar mana Oliy sud raisiga VKS orqali bo'lsa ham murojaat qildim, tushuntirdim. O'rganib chiqamiz dedi Oliy sud raisi. Bir yil kutdim, o'rganilyapti deb. Oxiri atkaz beryapti. Muslimdan siz xatogansiz. Xatida yozyaptiki, o'sha paytdagi 700 dollar, hozir 12 000 dollar bo'lib qolgan. Muslimni olib kirib aytalmayapman. U o'rta muslimi, mana u 12 000 dollar qayerdan olgansiz? Keyin mana u siz yozayotgan summalarni uni Igor degan odamdan olgan ekanman. Igorni qaytarligini bir aniqlashtirib bering desam, unga meni qabulga qo'ymayapti. Shuning uchun qisqacha murojaatim hozir shundan iborat. Hurmatli prezidentimga, hurmatli bosh vazirga shantaj, tuhmatda qolganman. Shunga amaliy yordam berishlaringizni so'rayman.